Assalomu alaykum, bizani kuzatib boruvchilar. Xo'p, bugungi manzilimiz Keles Ko'kteri, betonkadan 4 km kirilyapti. Dalani ko'rsatishimdan sabab havosini bitta qisib qo'yasizlar. Mani nomimdan. Dalani shunday oldida, mana mana shu hovlimiz sotilyapti. 9,5 sotuv. Sexavikligi ham juda zo'r joy ekan, videoni davomida ko'rsatib o'taman. Suv, svet, gazdan umuman muammo yo'q. Gaz qotib turib o'tgan, ko'rib turibsizlar, yonida bog' bor, i pastroqda transformator bor, atelni o'sha yerdan uyga tortilgan ekan. Xullas, ko'chalarimiz ponli asfalt. Katta ko'chadan 150 metr kiriladi. Bog'chaga, sexga, ama sexga deyotgan sababini tushuntiraman. Darvozamiz o'zi 5 metr. Katta mashina, fura bemalol kiradi. Katta yo'li. Yana bitta plus tarafini aytib o'taman. Orqa darvozasi ham bor, katta ko'chaga chiqadigan. Ikkita darvozadan foydalansa bo'ladi. Hovlimizda katta, keng. Uy qilsanglar ham bo'ladi, bemalol. Xohlasanglar, sexavikligi juda ideal joy. Hop, bu yerda 3 ta xonamiz bor, ko'rsatib o'tamiz. Ichida sanuzel, hamma sharoiti bor, suv, svet, gazdan muammo yo'q. Hop. Bitta mashinaga kiramiz, baho berib qo'yasizlar, like tugmasi, podpiska esdan chiqmasin. Mana birinchi etaj tepamiz общий 500 kvadratdan iborat. Mana nima deyapti bu? Kattagina joy. Hop, masalaga undan ham zo'r joyi bor, uni ham ko'rsataman. Ozgina sabr qilsanglar. Hop, qaranglar. Bitta sexmi? Uy bo'lib uy qo'yarsanglar juda ideal joy bo'ladi. Keyingi joyimizni zo'r joyini ko'rsataman. Qoyil qolasizlar i qidirib qolasizlar bu joyni. Hop, bu yog'imiz bitta kichkina zinadagi bo'shlig'imiz bor. Tushirish. Bitta katta xona ekan, bu narsa qilib foydalaniladi. Betimiz bitta katta xona. Betxona bo'lgani sababi foydalanilgan nimaligini aytib o'tmayman. Kattagina kafirlar terilgan, zo'r qilib qo'yilgan 50 tonnali xolodilnik. Xolodilnik qidirib yurganlarga juda zo'r joy, tayyor ishlaydi, destishi xolodilnik. 50 tonna go'sht, mahsulot, bu narsa bemalol sig'adi, tepaga furani olib kirasizlar, taxlatasizlar. Xullas, Qozog'istondan mol olib kiradigan mevachilik bo'ladi bu yerda ko'proq. Shularga ham juda zo'r joy ekan. O'zimiz agar shu biznes bilan shug'ullanganimizda o'zimiz shu ishni qilib qo'ygan bo'lardi. Endi xonalarni ko'ramiz azizlar. Lekin havosi vaysa super klass. Zelenoy zonani ko'rasizlar, kattagina. O'tlar ham yashil, kapalaklar bor. Bu yog'imiz xonalardan iborat. Misol uchun bittasini oshxona qilib qo'ysanglar, ofislarga ham yaraydi, yoki o'zingiz yashayverasizlar. Kirganimizda kamilla qilingan bitta xona. O'tirib dam olib o'tiradigan xona qilib qo'ysa bo'ladi, bemalol. Keyingi xonamiz zal. Bu yerda ham kamin bor ekan. Gazga tushirilgan, gazdan muammo yo'q. Zal qilib qo'ysanglar, o'ziga hovli qilsanglar ham, lekin juda zo'r joy. Mana bu yerda ozgina perezelka qilasizlar. So'rilar bor, uzumlarni ekib qo'yib. Shahardan miyasi charchagan, shahar chetida dam olaman deganlarga juda zo'r joy ekan. Bu yog'imiz yana bitta xona, xolisinglar oshxona qilib olasizlar. Uyga bitta pastga oshxona qurib olasizlar. Bu yog'imiz sanuzel. Yonimizda umumiylik. Hop, dushvoy. Bet bu narsa qilib foydalaniladigan joy, xullas remont qilinmagan ekan. Dushvoylarimiz foydalanishga tayyor. Bu yog'imiz ko'chani hojatxonasi ekan. Shu oddicha shegirli o'zbekcha. I bu yog'imiz yana bitta. Hop, hojatxona. Azizlar, hovlimiz 9,5 sotuv. Hop, 9,5 sotuvning ichida ozgina zahvati bor.
dokumentda ko'rsatib o'tilgan ekan. Pastda uy egalarining raqamini qoldiraman. Sizlar podpiska bo'linglar. Narxi sotugi 23 ming dollardan so'ralyapti. Kelishtirib beraman deyaptilar. Bemalol murojaat qilib egalariga chiqib baraka qilsanglar bo'ladi. Yer qidirib yurganlar, sex qidirib yurganlar, uy qidirib yurganlar shoshilinglar, yaxshi joy kesinglar. Haqiqatan zo'r ekan. Dalani bo'yi, bog'i bor, toza havo deydiganlarga ideal. Shoshilinglar. Nasib qilganlarga Alloh baraka bersin, bizga ham nasib qilsin. Salomat bo'linglar.